Kalap gitme de. Voy jalap ketdimi? To'xtatma, to'xtatma, to'xtatma. Top simvol bu, top simvol bu. Davay. Yaxshi, yana vayal. Uy bla, qancha bu? Uy bla, kitajat nahoy 10 milyon. Respin 10 milyon verdi dostlar. Ahiyet, 10 milyon nahoy. Nice, nice, good job, bled. Ana nahoy, klakatra oyunu bile. Şunca kırma geldi maaş oyun ya. Ne kadar dur maaşı olmadım fakat respinge kiladı bile. Bonus ya olmadım kim yedim hangi bunu ya. 5 de lap kevuşla gelmem, 5 de carlar. Kuyet kısa buladı bile. Turta jalab, turta. 5 de vermedi de. Turta verdi. 2700 ge, ketti. Zor. Bela maksimum olsa ha, huyet kılamam bela. Yaxşı. Yana, yana wild ile köproq kerek. Yaxşı. To'rtinchi qatorga ham tasha 4. 4 ga, 4 ga. Davay, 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 qo'shilib, qo'shilib. 5 ta sim bo'ldi, 5 ta. Zo'r. Lina bor, lina bor. Yaxshi. 4 million. 3 ta spin qol. Zor zor 5.5 milyon. Voy bla, voy bla, voy bla, qancha bu? Oy jalab 11 milyon. Pizdes, pizdes bu. Pizdes jalab. 13 milyon bla. Bo'ldi sutga chiqsak bo'ladi bla. Yana bitta respinga ushlaylik. 55 ming so'mdan 50 ta turbo. Ay jarlab, klak atra o'yini. 10 million, 13 million berdi. 23 million foyda qildik mana shu o'yin o'ziga. Okey, studentlar bilan tomosha qilib o'tiribmiz. Omad kelmadi. Bir o'xshaganda chotal qiling. Endi chotal ertaga yana bo'ladi. Bugun qildik yo'q. Bugun 10 kishi yutdi. Yana 50 ta. Mayli, yana 50 ta qo'yilik, bermasa chiqamiz. Do'stlar, yozinglar chatda, qatdan sizlar. Amerikadagilar bormi? Amerika. Un Chicago mi, New York mi bile? Bo'ldi menimcha, bermaydi o'zi. Bitta bepul bonus ham bersa, yo'q demasdim lekin. Qaysi o'yin kiramiz, ha? Voucher bor, voucher bor. Do'stlar, Telegramga voucher bo'ladi. Bugun 20 ta aktivatsiya voucher bor. Man Yaponiyadaman, okey. Germaniya. Ahiyet. Kendi bum. Kendi bum. 3 milyon ketdi, da, 3 milyon ketdi. Mayli. Lekin bilay, 23 milyon yutdim. Fortune of